Enajon, nima qilay, zamon bizga boqmasa, enam xotinimga, xotinim enamga yoqmasa. Ena, shuni nimasi yoqmaydi sizga, a? Mana ro'mol yopingan ko'ryapsanmi? Nommaga ildirib qo'yibdi. Shu ham ro'mol yopinishmi? Voy, enajon, shu ham muammomi? Xotin, al ro'molingni. Voy. Boshlang yuraver. Voy, ay, tavba qildim. O'zi nomiga ildirib qo'ygansa, to'g'ri yopin deb aytmaysanmi? Shu xotining o'zi menga yoqmaydi. Uni borki kunduzi borki mushko'sha mumlab ovoz chiqarganlarni eshitsang edi. Voy, ena yomonsiz ey. Tuni bo'yi yonida bo'lib, men shuni ovozini eshitmagan. Siz kuni bo'yi eshitibsiz, qoyilman lekin. Endi kechqurun ko'zlaringiz mahliyo bo'lib boshqa narsalar ko'rganda bolajonim. Ena, dangalsin, kelishib olaylik. Men shu ishdan chiqib uyga kelaman desam, yuragim bezildi. Shu kelningizni nimasi sizga yoqmaydi? Ayting, men o'zgartiraman, ena. Mayli qil. Majid. Kelin baraka topsin. Ajoyib qiz. Men orzu havaslarim bilan kelin qilganman. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Men qara, go'rsoqda. Sen tur bor, bozorga bor dedim. Nima o'tiribsan bu yerda? Xo'p, Bir ahmoq, yaxshi o'tiringlar.